nima qilaman? To'yga kirishimiz kerak. 5 daqiqa qoldi, uyga borgaylik bo'lib. Qarasak. Odam ham shunday bo'ldi. Odam ham shunday bo'ldi. Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Yaxshimiz aka. Tinchlikmi, nima kayfiyatingiz yo'q? Qiziqmagan yaxshida. Yo'q, aka, bu bayram arafa. Kayfiyatingiz yo'q ekan, shunga so'radim, uzr lekin aka. Ke, o'tir, tushuntiraman. Obbo akame, ana endi gapiring, nimaga kayfiyatingiz yo'q? Ota-onam o'qi, o'g'lim, o'qi dedi, o'qimadim. Ustozlar o'qi. O'qi dedi, o'qimadim. To'g'ri, o'qish kerak. Sen ham o'qi. Ha. Uka, o'qishni bilasan? Ha, o'qishni bilaman. Maktabda yaxshi o'qigansan? Ha, ha, bilaman. Uka, qayerga nima yozilgan bo'lsa o'qi. Ha? Nima yozilgan bo'lsa qani endi bilmayman, bir plakat bo'lsa nima bo'ladi-ku, yozib qo'yilgan. Ha. Shularni hammasini o'qi, ukajon. Buni nima qilaman? Undan ko'ra kitob o'qigan yaxshi-ku. Nima qilaman? Har bitta plakatni o'qib chiqib aka. Plakatni o'qimagandan keyin kayfiyating buziladi, uka. Qanday ekan plakat o'qimasa kayfiyat buziladi ekan? Uka, mana. Mana buni o'qimaganim uchun mening ham kayfiyatim buzilib o'tiribdi. Endi 2 kishi bo'ldik. Stol kraskalangan,